Hammaga salom. Mana Note 2 bunaqa holatda tushib qoladi. Bu pidani ko'rsatib qoladi. Antena ham chiqmaydi, boshqa ham bo'lmaydi. Menyuga ham kirib bo'lmaydi. Buni qotish yo'lini hozir best bilan ko'rsatamiz. Download o'tkazamiz birinchi очередga. Downloadga o'tkazdik. Downloadga o'tdi. Mana markasi. Note 2 70N7100 va best bilan bo'ldi. Download modga turibdi apparat. Ko'rishlari mumkin. Va servisga kiramiz. White default efesni bosamiz. Hozir yonishini kutamiz. Tashlayapman Telegramdan. Mana ko'rlaring o'z joyiga keldi. Hammasi boynet 4 pidamida degan proshivka versiyalari ekranga ko'rsatmayapti. Kira olmayotgandek. Hammasi joyiga keldi. Hammasi apparat ishladi.